Jannat guli ufurmoqda poylaridan. O'psam deyman qadoq bosgan joylaridan. Bizni duo qilib sira charchamagan, bir bor oqsam deyman duo soylaridan. Duolar ijobat ham ibodatdir. Ota onam men uchun bir omonatdir. Bolam deb har tunda uyqu bilmaydilar. Ko'cha kuyda yursam ko'zin yummaydilar. Har daqiqa, har nafasda men uchun oh, yaratgandan omad so'rab tinmaydilar. Duolari ijobat ham ibodatdir. Ota onam men uchun bir omonatdir. Boshga quyosh tushib oftob yo'qlaganda, dushmanlari g'iybat, bo'xton to'plaganda, hatto ko'z yosh to'kib duo qilar tinmay, armon degan shum tuyg'u dil bog'laganda, duolari ijobat ham omonatdir. Ota onam men uchun bir omonatdir. Men deb ikki yuzlarini ajin bosgan, shum tuyg'ular ikki qo'lga qadoq osgan.